Fakat ben benzinde yürüyen de yaptım. Hiç kere motor kolu tarayım. Vakti ideal durdu. Bozor nakit kıldı mı yok mu hake? Bozor 88. 88'e vermediniz ha? Hani yani 8900 bulsa bereke bulam hake? Nakitke? Nakitke bereke bulaz diyorsun. Bilin de hake bunun nakit. 8,5 bulsa bir bulam. 8,5 mi? Nakit bulsa hem şu bir arasın hake 8,5 mi? Olabiliyor olabilirse bankken bir numara çıkar. 1700-1600 bulan çıkar. 1700-1600 bulan çıkar da bankken. Evet, banka çıkar. Bana dese arzan olarak banka çıkar olamam diyenler gel. Hayır, bu konuda ne olmuyor? Nakken bankken bir kılmenin nakı. Farkı yok ha, bir kelası yok bir kıl. Bizim ona kadar 100 dolar koşu verken mi yiyeceğiz? Evet, kilit yapmış bu. 12 bin turist bu sefer olsa bir oranızı şey yap, telefon ver ha. Tamam, tamam. Ama bu adayı, fizikte, şimdi bu nakit bulsa kaç gibi daha ki? Böyle diken sonra 600 eken nakit bulsa. 600. 13600 bulsa bir varası ha. Kaç eken? 10.5 ya. 2018 66.000 pravi gürlü bası gene eken. Dolayısıyla kreskeleri top tozu. Fakat nakit ya mı ya? Bak. Bunu yam 11.200 nakit bulsa 11.000 bir varası. Dostlar bunu yani nakit olsa 11.000'e bir oranız yaşar. Avtomat dostlar ama mekanik yani pulga 2019'ga 2020 91.000 yürüyen yani. Metan gazlar geçe hulas tayyor maşını 11.000 olsa bir oranız yaşar. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yo App Store'ga kirib, yubora ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek men Lazizbek. Do'stlar, bugun biz Toshkent Sergeli mashina bozoriga keldik. Haftaning yakshanba kuni. Bugungi videorolikimiz do'stlar Cobalt narxlari bilan bo'ladi. Qo'ldan kelgancha videoni uzmasdan olib ketaveramiz. Ruxsat bergandan ham, bermagandan ham narxlarni shunchaki agar so'rab ketaveramiz, ruxsat berishmasa agar telefon nomlarini qoldirishga do'stlar. Bo'lmasa sekin biz videoni boshlaymiz. Albatta video boshidan bittadan like bosib, kanalda yangilar bo'lsa albatta obuna bo'lib qo'yishni ham unutmaymiz. Bo'lmasa do'stlar biz videoni boshladik. Do'stlar, birinchi mashinamiz 2022 yil ishlab chiqarilgan ekan. Metan gazlari bor, 50 ming probeg yo'l bosgan ekan. Mashina orqadan ham ko'rsatib o'ring. 2022 50 ming probeg yo'l bosgan do'stlar. Ichki salonlarni ham bitta ko'rsatib o'ramiz. Yaxshi polikda tashlangan do'stlar, monitorlar qo'yilgan ekan. O'zini radnoy chexolda turibdi. To'rtinchi pakanda gazlar qo'yilibdi. Rais kraskasi qanday buni? Tozami? Kraskasi. Biz kraskani olmaymiz, o'zingiz. Qachon ko'rganmisiz men kraskani mashina bor deganini? Hech qachon ko'rmagan. Narxi qancha edi aka buni? 12500 oldim. 12500 kam bor. 100 so'm beraman. 100 so'm berasan. Unda kamiga o'z dehqondan olmayapti yoki? Narxini so'radim. Narxi ham bankka ham bir xil meni narxi. Farqi yo'q-a, ikkalasi ham bir xil. Biz unaqani 100 dollar qo'shib bersan bilmaymiz yoki? Yo'q, kiryapmiz. 12400 bo'lsa do'sa berib yuboramiz deyshyapti. Telefon nomlarini qoldirib ketasiz, mana ko'rsatib o'ring. 99lik 815-0022 bo'lmasa 0190 raqamiga ham bo'lsa bemalol aloqaga chiqasa davom etamiz sizdan akam. Narx qancha ekan buni? Narxi 13800 deb turamiz, kelishda qilib beramiz. 13800 5 pravega bu? 5 pravi 3 kunlik mashina ekan. 3 kun bo'ldi salondan chiqqan. Sizdan ochib ko'ringlar. Endi rangi nimaga kiradi? Qoragami? Qora, ha? Qora, bu. Rangi qora. Kelishadigan joyi bor. Kelishadigan joylari bor. Narx sanasi 6 berib olaman. Qanday full variantmi yo bu narsasi? Yo'q yo'q, full aka. Oxirgi stayl ha? Avtomat qolibdi. Mana narsasi bor, ABS diski bu narsa. Endi narxi bo'lsa qanchaga bitta aka? Bo'ladigan joyi 600 aka, narxi bo'lsa. 600. 13600 bo'lsa berib yuborasiz ha. Bank bo'lsa-chi, ya bankka bo'lmaydi. Yo'q, bankka bo'lmaydi aka. Faqat narxga. Narxga pul so'rashni. Pul so'rashni. Do'stlar, mana 13600 bo'lsa berib yuboramiz deyap, qora 5 pravik oxirgi chiqqanlardan. Telefon nomerini aytib berasizmi aka? 91 bilan. 91lik 424
53-53. 53-53 rakamiga do'stlar aloqaga chiqib olasiz. Biz pravi kimga kerak bo'lsa. Bo'lmasa sekin davom etamiz do'stlar. Malaka savdoz bersin. Sizdan emasmi aka bu? Xo'p, do'stlar bo'lmasa davom etib ketaveramiz sekin-sekin. Qo'ldan kelgancha so'rab. Kimdan ekan? Tog'a bu narx qancha ekan? 10.5 ming ya. 2018 66 ming pravig ulib osgan ekan. Do'stlar, kraskalari top toza. Faqat naqdgami yo bankka ham chiqadimi tog'a bu? Ha? 10.5 ming ekan do'stlar, kimgadir qiziq bo'lsa aloqaga chiqib kelaverasizlar, telefon nomidan qoldirish xohlamadi. Biz bo'lmasa sekin davom etib ketaveramiz do'stlar. Nima shunaqa bozorda ko'pchilik ruxsat beradi, bermaydi. Qo'ldan kelgancha nima qilaveramiz, so'rab ketaveramiz. Kimdan ekan aka bu? Egasi yo'qmi? Ko'pchilikning egasi yo'qmi nima? 2014 yili pastroqdan bitta bor ekan. Aka bu sizdanmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Sizdanmi? Ha. Qancha so'rayapsizmi? 9000. 9000 ya? Kam bormi? 2014, ha. 9000. Bo'lsa 2014-yil ishlab chiqarilgan. 158000 probeg yo'l bosgan ekan. Mashinaga yaxshi diskalar taqilganmi? Ko'rishingiz mumkin, ko'rsatib qo'ying. Mashina gaz qo'yib yechilganmi, qo'yilmaganmi aka? Qo'yilmagan. Benzinda yurgan-a faqat. Bo'lsa faqat mana benzinda yurgan deyapti. Ichki motor holatlari ham вообще ideal turibdi. Bozor narx qildimi yo'qmi aka? Bozor 88. 8800 ga bermadingiz-a? Qanday endi 8900 bo'lsa baraka bo'lar aka narxga? Narxga baraka bo'ladi bo'lsa. Ichki salonni ham bitta ko'rsatib yuboring. Ichki saloniga ham e'tibor berasiz, mana avtomat bo'lsa 9000 ga, daje Nexia'ning puliga Cobalt. Kraskasi qanday endi aka, buni kraskasi so'ra. Kraska toza. O'zini radnoy top toza ekan kraskasi bo'lsa, yana ham ko'rsatib, ko'rib olaverasizlar bemalol. Bemalol tekshirib. Nexia'ning puliga Cobalt so'raganlarga mana buni ko'rsatib qo'ying. Ma'lumotlarni 8900 naqd bo'lsa berib yuboramiz deyishyapti. Telefon nomini aytib o'taman. 97lik 420 58 78 raqamiga bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Mayli aka, savdoz bo'lsin. Kimdan ekan aka bu? Sizdanmi? 2020 62000 yurgan ekan, ha? Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 10800. 10800, ha? Kam bormi endi? Kam bor. Bo'lmasa o'zini radnoy oddiy diskalarda balonlari yaxshi zo'r ekan. Old tonirovkalarigacha urilgan, mana oynalariga ko'rishingiz mumkin. Ichki salonni ham bitta ko'rsatib yuboramiz. Mexanika so'raganlarga do'stlar, buni ham narxi sal yaxshiroq ekan. Hozir narxini yana ham bir surishtirib ketamiz, so'rab oxiri qanchaligini. Ichki salonlari yaxshi holatda turibdi, poliklar tashlangan. Aka, buni kraskasi qanday endi? Kraskasi toza, ha? Oxiri qancha aka taqilgan naqdga? 10600, ha? Telefon nomer qaysilar aka? Telefon nomer shu. Mana shu bitta ko'rsatib yuboring. 97lik bo'lsa 385 0007 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Agar narx kimgadir qiziq bo'lsa. Mashina lekin zo'r ekan. Xo'p, bo'lmasa biz davom etamiz. Ko'pchiligini egasi yo'q nimagadir. Sizdan emasmi aka bu? Bilsan. Bo'lsa 2024 5 pravi 3.5 ming yurgan ekan hali. Metan gazlarigacha qo'yilgan 4-chi pakanini yaxshisi. O'zi radnoy diskalardan. Bir to'lini shunga qoriladimi? Salonni bitta ko'rsatib yuboramiz.
hisoblanadigan bitta koliklar tashlangan o'zining radno jihozi magnitofonlari bor desa zavodski o'zining. Narx qanday aka buni? 14.5. Bo'lsa 14.5 ming ekan. Endi gaz qo'yilgani hisobiga hozirda narx qimmatroq menimcha. Telefon nomerlarini qoldirib ketamiz. 99lik 866 55 45 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasiz agar kimgadir shu raqam narx to'g'ri kelsa, ya'ni savdosini qilasiz o'zingiz. Kimdan aka sizdanmi? Bizdan. 2021 ga 22 67 ming yurgan ekan. U aka. Bo'lsa gazlar qo'yilgan. Qobul qator qaytib bo'ladi. 4-chi pakalikdan metan gazlar qo'yilgan. Kraskasi qanday bo'lsa buni? Kraskasi toza ekan, men yozib qo'ydim. Sizdanmi, sizdanmi qaraysizmi? Mana qo'l ko'taryapman, qo'l ko'taryapman. Mana buni bitta ko'rsatib oling. Kraskalari 100% toza, 2021 ga 22 do'sa 67 ming yurgan. 4-chi pakalikda yurgan. Ichki salonlarni ham bitta ko'rsatib o'ramiz. Chexol poliklari tashlangan do'stlar, magnitofonlari bor o'ziniki radno. Xullas mashina zo'r. Holatlari yaxshi turibdi. Ha, orqasini ham bitta ko'rsatib o'raylik, metan gazlarini ham. Mana do'stlar, ko'pchilik metan gazlari. Metan gazi joyida. Aka, bu narx qanday endi? Bu narx 12 ming so'rayapti, kirsak ham. 12 ming kam bormi? Bor. Qancha 11 yamlarga bitami aka narx bo'lsa? 11.8 qilamiz. 11 yamga bitmaymi? Yo'q. 11.8 a? Oxir 11.8. Bankgacha bu. Bankini ham qo'yaveramiz. Bank bilan narxga bir xil endi narx, bir xil a? Sizga samiglarni narx qilib chiqarib bersa bo'ldi, a? Telefon nomerini qaysi qoldiramiz aka? O'shani qoldiravering. Telefon nomer 99 726 8232. Mana bitta ko'rsatib o'ramiz. Yana adashib ketmasligi uchun 99lik do'stlar 726 82 32 raqamiga bemalol aloqaga chiqasizlar. Narxidan yana ham kelishtirib o'tib beramiz deyapti. Biz davom etamiz do'stlar. Kecha do'stlar bitta avtosalonda video obzor qilganmiz. Bemalol o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Amalbek avtosaloniga borib, yo'lda bir 3ta Cobalt hamda 5ta mexanika jentralar aksiyaga qo'ygan, narxlarini arzon qilib, gazli deysizlarmi, gazsiz deysizlarmi, narxini bir xil qilib qo'yibdi. Bemalol videoga o'tib ko'rishingiz mumkin. Kanalga kecha chiqarganmiz videosini. Unda ham narxlarni bilsa bo'ladi, solishtirib. Cobaltlarni 13300 dan polni full variantini ham sotyapti do'stlar. Sizdanmi aka bu? 2020 ga 2021 ekan, a? 102000 yurgan. Kraskasi toza, gazi bor. Gazi bor. Uchinchi pakalik yana metani bor. Narx qanday endi aka buni? Ha, arzon. 11200. 11200, a? Bu mexanikami? Avtomat, a? 11200 ga avtomat bo'lsa, kraskalari toza yana. Shundan bitta ichkasini ham ko'rsatib o'ray. Yaxshi poliklar tashlangan. O'zining radno magnitofonlari bor. Nech pulga bermaysiz aka endi? Sir bo'lmasa. 10 ming bo'lsa beraman deb turibman. 11 ming bo'lsa berib yuborasiz, a? Faqat naqdgami yo bankka ham o'yinami? Yo, bankka ham chiqadi. Bankka ham chiqaradi, a? Nech pul bilan chiqadi aka taxminan boshiga? 3 mingdan oshiradi. 3 mingdan oshiqqa chiqadi. 3 ming 3.5 ming atrofiga, a? 3.5 minggacha bo'lsa bemalol bankka chiqarib olsa bo'ladi. Telefon nomerlarini ham qoldiramiz. Kraskalari 100% toza. 19 ming bor aka, navoratlari bilan. Bumi? Ha. Bu qanday endi? Buni ham kraskasi toza ekan, a? Bu ham kraskasi toza. Metani bor. Full ishimizga qilingan. 4 baloni bor. 4 baloni bor. Panoramkasi bor. Ruxsati bormi aka? Ruxsati bor aka. Chexol poliklar tashlangan ekan do'stlar. Magnitofonlar o'ziniki radno. Tomlari polni alikantora qilingan. Chexolni ham yaxshi taqib qo'yilgan. Chexollar ham taqilgan yaxshisi. Star stop qo'yilgan, star line pult qo'yilgan. Xullas navoratlari bor ekan, a? Ha, shuncha navorati bor ekan. Bu qanday endi aka buni narxi?
Ne 11200 soruyorsun? Bunu ham 11200, naqd bo'lsa 11000 ga bera olasan. Do'stlar, buni ham naqd bo'lsa 11000 ga bera olamiz deb yashab, avtomat do'stlar, mexanikani puliga 2019 ga 2020 91000 yurgan yana. Metan gazlarigacha xullas tayyor mashina 11000 bo'lsa bera olamiz deyshar. Telefon nomerlarini aytib o'tamiz. 99 dik 356 77 95 raqamiga aloqaga chiqasan. Yana mashinangiz bormi aka? Bor, 21 avtomatim bor. 21 avtomat, ha? 69 ming yurgan ekan. Buni yurgan kraskasi toza buni. Buni ham gazlari bor ekan-a? 4-chi pakaning gazi bor. 4-chi pakaning gazlari bor. Bitta mashinani ko'rsatib yuboring, aylantirib. Do'stlar, diskalari o'ziniki radnoy, balonlari yaxshi. Buni narxi qanday endi aka buni? 11600 bo'lsa beraman aka. Buni 11600 bo'lsa berasiz, ha? YouTube'dan ko'rib keldik desa qanday bo'ladi aka? Kelishtirib beramiz aka. Kelishtirib o'tib berasizmi? Do'stlar, mana YouTube'dan kelib ko'rdik deganlarga yana ham narxidan tushib beramiz deyshyap. Bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar, xohlasanglar bozorga kelib telefon qilsalaringiz ham bo'ladi. Aka 2-3 ta mashinasi bor ekan. Yoqqanini tanlab olaverasizlar. Mana bitta ma'lumotini ham ko'rsatib yuboring. 0007 sotildi-da, men o'chirib qo'ydim. Ma'lumotlarni ko'rsatib yubordingiz. Hozir aytib ketyapti, bitta mashina avzor qilib ketganing, o'z mashina baraka bo'lgan ekan, unga telefon qilib nima qilmasin deyapti. Endi videoni montaj payti kesib yuboramiz, hech yo'q. Bo'lmasa do'stlar, biz davom etamiz. Aka sizdanmi bu? Qaysi? Mokrimi, chokkami? Chokki. Sizdan ham bo'lgan? Yo'q, menda. Qanday yurganmi bu? Ha, yurgan 2020 avtomobil. 2020 avtomat. 87 ming yurgan ekan. 87 ming yurgan. 4-chi pakaning metani bor, 4-ta baloni bor. 4-ta baloni bor. Xullas, minishga tayyor bu ham. Minishga tayyor, ichlari nima bor buning? Ichki salonlarini ham bitta ko'rsatib yuboring. Xo'p, buni narxi qanday endi aka, chokan? 11,5 bo'lsa beraman aka. Buni 11,5 ming bo'lsa berasiz, ha? Xullas, to'rtala mashinangiz ham kraskalari toza ekan, ha? Do'stlar, narxi ham unaqa baland emas. O'zingizlar ko'ryapsizlar, mexanikani narxiga to'rtalasi ham. Yana ham boshqa videolarga, boshqa mashinalar narxi bilan solishtirib ko'rasizlar bemalol. Keyin ma'qul kelsa, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana bu ham mana, 500 lik. Bu ham sizdan. Bu ham avtomat, ha? Bu mexanik. Bu mexanik, ha? Diskalar qo'yilgan ekan. Mali bu diskga qo'yilgan, 4 ta yangi balon taqilgan, polni shunga qilingan. Yili necha dedingiz? Yili 13 aka lekin. 2013 yili pastroq, ha? Puli ham endi shunga yarashami? Puli ham shunga yarasha ekan. Bulekiga o'xshatib. Mana nimasini qo'yib ko'rsatib yuboraman, diskalar qo'yilgan ekan yaxshisidan, balonlari ham zo'r. Qarang, salon polni ko'zga qilib tikilgan. Mana ichki salonni ham bitta e'tibor berasizlar. Necha xil tapetalar. Ham tapidasiga ham tiktirilgan ekan, ha? Hamma joyi ko'zga qilib tizilgan. Tomlari ham alikan taraflar. Gap yo'q lekin zo'r ekan. Xullas xarajati yo'q ekan, ha, ichkari. Mana bu bir rulli qo'yilgan, monitori bor. Xullas xarajati yo'q, xudo xohlasa. Benzinda yurgan, ha? Paytgacha hali motor ochilmagan, motor yuklash degan joyi yo'q. Motor o'ziniki, hamma narsa o'ziniki, radmi, ha? 2013 200 ming yurgan. Kraskasi aka endi buni. Kraskasi emas, kapotini ichida bor deb. Kapotini ichida bor, ha? Qolgan joylarchi? Toza? Qolgan toza. Nechi pul endi aka buni narxi? 8,5 bo'lsa berib olaman aka. 8,5 ming. Naqd bo'lsa endi tushib berasizmi aka 8,5 ming? Ya o'zi taqalganimi? Yo, taqalgani. Endi ustiga pul bilan kelsa balki bir 100 dollar o'tib berarsiz, to'g'rimi? Realni oladigan odam bo'lsa. Oladigan bo'lib kelsa o'tib beraman. Do'stlar, 8,5 ming so'rashyapti ekan, yana ham o'zingizlar kelib bemalol surishib, tortishib, savdosini qilaverasizlar. Boyaga nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar, dunyodan qiziqsa. Mayli aka, savdoingiz bersin. Do'stlar, davom etamiz bo'lmasa. Metan gazlari bor. Kimdan ekan bu? Sizdanmi aka? 2021 49 ming yurgan ekan, ha? Nechta so'rayapsiz aka buni?
12.300. 12.300 ha? Kim var mı? Ya, 200 qilib beramiz. Naqdga 12.000 ga bitmaymi aka? Naqdga. Naqdga? Realni oladigan bo'lsa sanasa bitadi ha? Bo'lsa 12.000 naqd bo'lsa berib yuboraman deyapti avtomat. Kraskasi toza ha? Kraskasi top toza. 1900 gazlari bilan tayyor ekan bo'lsa 4-chi pakaning gazlari bor. Keling, ichki saloni ham bitta tezlashtirib ko'rsatib o'rsangiz. O'zining radio magnitofonlari bor, poliklar tashlangan. Balonlar 4 ta balon ham yangi ekan do'stlar. Yumshoq balon qo'yib qo'ydim. Yumshoq balonlar qo'ydim. Telefon nomerlarini qoldiramiz do'stlar, kimgadir qiziq bo'lsa bemalol aloqaga chiqsa 12 ming faqat naqdga. Telefon nomerini aytib berasizmi aka? 97lik 494 402 94 44 raqamiga do'stlar aloqaga chiqsa. Mayli aka, savdoingiz bo'lsin. Do'stlar, davom etsak. Aka sizdami? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? 2019 120 ming yurgan ekan-a? Gazlari bor ekan. 4-chi pakaning gazlari bor. Kraskasi qanday edi aka? Pitnosi bor, eshigida pitnosi bor. Qolgan joyi? Yo'q, qolgan joyi toza. Do'stlar, mana ichki salonni ham bitta ko'rsatib o'ramiz. Chexol poliklar tashlangan, o'zining radio magnitofonlari bor. Xullas, mashina ideal holatda turibdi, balonlari ham yaxshi. Aka, necha pul endi buning narxi? 10800 deyamiz. 10800 deyapsiz-a? Kam bormi? Kam bor, gaplashamiz. Kami bor, ha? 10500 laga bitam aka naqdga. Ha, kesinlar, savdosi, savdo. Kelsa savdo qilasiz, ha? Shu. Endi bu bankka ham chiqadi, ha, agar oladigan bo'lsa. Ha, bankka ham chiqadi. Oladiganlar bo'lsa bankka ham bemalol chiqadi. 1700-1600 bilan chiqadi. 1700-1600 bilan chiqadi, ha, bankka. Bankka chiqadi. Mana do'stlar, arzonroq bankka chiqarib olaman deganlarga mana shunaqa variantdan tayyor. Gazlari, ichkari, hamma narsasi bor. Telefon nomer qaysini qoldiramiz aka endi? 91lik. Do'stlar, telefon nomerlarini, ma'lumotlarni ko'rsatib o'ramiz. 91lik 492 97 raqamiga bemalol aloqaga chiqasizlar. Narxi ham arzon, agar bankka olaman deganlarga ham vabshe yumshoq zo'r chiqarib olsa bo'lar ekan. Mayli aka, savdoingiz bo'lsin. Do'stlar, davom etsak. Narxlar ancha yaxshi bu hafta. O'tgan haftaga qaraganda narxlar ancha yaxshi, pastroq desam bo'ladi, arzonroq. Yana ham o'zingizlar solishtirib ko'rasiz desa. Biz davom etamiz. 2023 kuni egasi chiqardi. Bu kimdan ekan aka bu? Egasi yo'qmi? Bor, egasi yo'q. Navoratlar qilingan ekanda egasi yo'q. Qaysini? Yo'q-da, siznikimi? Meniki, meniki. Bu sizdami tog'? Bizniki. Yili necha buni? Yili 2018 avtomat. 2018 avtomat, ha? Avtomat. Yurgani qanday? Yurgani 107000 o'zini halol probeglari. Kraskasi. Kraskasi bitta eshik yangi qo'yilgan, mashina eshik. Bitta mashina eshik almashtirgan. Yolg'on kerak emas. Tomiga cho'n, oldi krillosiga cho'n. Shunga qilingan. Qolgan hamma joyi o'ziniki, ha? O'ziniki. Chexol polik, ichkarisini ham bitta ko'rsatdi. Mana bu barlari bilan. Mana do'stlar, navorat kerakmi? Pioneer mikrofon. Rol Malibu'nun orijinal rollari, registrator 908 pultlarga cho'n bor. Xullas, tayyor. Tayyor. Hech narsa xarajat qilmaydi. Hech qanaqa rasxoti yo'q, faqat egasini alishtirish kerak, minish kerak buni. Olish kerak, minish kerak. Olish kerak, minish kerak. Pravilalar halol o'ziniki, bemalol tekshirtirib olaverish kerak. Gap yo'lingi. 30-iyulga cho'n tonirovka ruxsati bor. Ruxsatlari bor, diskalarni zo'ri taqilgan. Gaz bormidi buni? Gaz 4-chi pakaning. 4-chi pakaning gazlari bor. 18 avtomat. Necha pul endi tog'i buning narxi? 11200. 11200. Ha, ozgina kelishadigan joyi bor. Naqd bo'lsa necha pul? 11000 bo'lsa beramiz. 11000 bo'lsa berib olasiz-a? 11000 bo'lsa beramiz. Bu bankka chiqmaydi-a, chiqami? Chiqadi bankka. Bankka chiqadi, bankka ham yurib beraveramiz. Qanday 3000lar bilan chiqami? Yo'q, uni summasini bilmayman. Bank xodimini olib kelasizlar, o'zingizlarni xohlagan bankinglar bilan gaplashib, sizga yurib beramiz, kartaga prochiga. Sizga naqd pul chiqarib bersa bo'ladi. Farqi yo'q, 11000 ga bankka ham, naqdga ham shu pulga sotib beramiz. Ikkalasiga ham sotib olasiz. Bankka sotatdik deb ustiga 100-200 dollar qo'shib beringlar degan so'z ishlatilmaydi. Mashina o'zingizniki, tirichilik emas. Mashina o'zimizniki. Tirichilik emas. Tirichilik. Ha, lekin o'zimizning nomimizda. O'zimizning nomimizda. Yolg'on gap, kerak emas. Tirichilikda bizda. Telefon nomer boricha aytib sotamiz. Telefon nomerdan ayting tog'a. Telefon nomer 90lik 167 86 76.
do'stlar, nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Tayyor hech narsa qo'ymayman, navorat listdan deganlarga mana shunaqa bitta variant. Yillikchi buni, yili. Bo'lmasa do'stlar, biz sekin davom etib ketaveramiz. Sizdan aka bu? Gapiring aka, to'g'risi joylar. Bo'ldim aka. Sotasizmi? Nech pulga biz narxini ayting, narxini. Ha? Nech pulga ketdin? Pul. Bilmayman, xo'jayin ketadi. Ha, gap yo'q. 8000 yozib qo'ygan ekan o'z qog'oziga. Qarasa, endi nech pulga sotilgan? Sotildi, deyapti. Sa davom etsak. Xullas do'stlar, bu videoyimiz endi hamma bilganday ichkaridan bo'lyapti, bozorda ichidan. Endi ko'pchilik ishlaydi, olib sotarlar dedi. Birinchi videomiz bu yoqdan, ikkinchi videoroligimiz tashqaridan dehqonlardan bo'ladi. Ikkalasini solishtirib ko'rasizlar bemalol. Narxi kimda arzon, kimda qimmat. Unga kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni qoldirib ketaverasizlar do'stlar. Biz davom etsak. Kimdan ekan bu? Tog'a sizdan emasmi? Nechta so'rayapsiz uni? 12.5 ming. 2022 54 ming yurgan ekan. Abis magnitofonlari bor, 4-chi pakalina gazlargacha ham bor ekan. Bular qancha endi tog'a buni naqdga? 12200. 12200 a? Agar bankka olaman deganlarga chiqib o'ramı? Bankka ham chiqib o'radi. Telefon nomeri aytaverasizmi? 90lik. 90lik? 037. 037? 8366. 8366 do'stlar, raqamiga aloqaga chiqib o'rasizlar. 12200 bo'lsa berib yuboramiz deyapti. Mana 2022-yil 54 ming yurgan. Shaqqan bilan? Ha?